Salom, mening ismim Madina. Salom, men Ahmadman. Instagramda suratingizni ko'rdim, chiroyli ekansiz. Sevgi har doim shunday. Agar meni sevgingni his qilmoqchi bo'lsang, sen shahrim Xivaga kelishing kerak. Xiva? Voy xudoyim, juda uzoq-ku. Google'dan ko'rdim, juda ham uzoq. Lekin Ahmad, Google'dan haqiqiy sevgini topa olmaysan. Haqiqiy sevgi har bir devorni parchalaydi. Sening sevging faqat so'zlarga o'xshaydi. Meni sinama. Agar men sening mamlakatingga borsam, sen mening mamlakatimga kelasanmi? Va'da ber. Ha, ha, albatta boraman. 100% va'da beraman. Men Hindistonga bir kun boraman, lekin sen birinchi kelishing kerak. Seni his-tuyg'ularingga ishonaman. Sevgingga ishonaman. Senga ishonaman. Yodda tut. Va'dangga ishonaman. Chunki senga bo'lgan sevgim cheksiz. Va'dangga vafo qil. Allahu Ekber, kilometr. Xo'p, Madina qayerdasan? Ha, Ahmad, atigi bir 8 kilometr. Va nihoyat uchrashamiz. Rakatsa bo'ylab yuraver. Ha, tasavvur qilyapsanmi? Men sening shahringdaman. Sening shahring go'zal. Allo. Allo. Ahmad? Alo. Alo. Hoy, hoy, kechir, kechir. Men yiqilib tushdim. Manzilingni ayt menga, xarita bo'yicha topib olaman. Nima? Yo'q, yo'q, yo'q. Lokatsiyaga ishona olmayapman. Xarita bilan topaman. Xo'p. Voy, yo'q, yo'q. Sen oldingi kelyapman. Atigi 0.8 kilometrni ko'rsatyapti. Lokatsiya bilan yurishdan to'xtama. Va nihoyat biz uchrashamiz. Aha, tushundim. Tasodifni qara. Bu shaharda algebra fani kashf etilgan ekan. Va o'nlik kasr sistemasi paydo bo'lgan ekan. Juda ham chiroyli tarix. Ha, ha, juda ham chiroyli. Men algebra fanini kim yaratganini bilaman. Hisob aljabr va muqobala. Men ichanqalaning asosiy kirish eshigida turibman. Sen qayerdasan? Assalomu alaykum. Aleyküm Esselam.
sevgimiz tarixini bitamiz. Va bu shahar guvoh bo'ladi. Shu yerdami? Kivaning har bir chiroyli joylarida. Lekin sen otamdan turmush qurish uchun ruxsat so'rashing kerak. Va'dami? Va'da. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tanishing, bu Ahmad. Xo'sh, Ahmad. Bu yerga kelishini maqsading nima? Janob, sizga bir iltimos bilan kelgan edim. Qizingizni qo'lini so'ramoqchi edim. Turmush qurish bizning xalqimizning eng chiroyli urf-odatlaridan biri. Menga biroz vaqt kerak. Kutish bo'lsa, sening burching. Dada, nima deb o'ylaysiz? Taomlarim onamnikidek mazalimi? Dunyoda hech kim onamnikidek mazali qila olmaydi, qizim. Albatta, sendan keyin. Bilaman, dada. Siz onamni juda ham yaxshi ko'rgansiz. Dada, siz qachondir Hindistonda bo'lganmisiz? Ha, deyarli har kuni. U axir shundoqgina cho'lning orqasida-ku. Iltimos, dada, bunday qo'pol hazil qilmang. Ahmad Toj Mahalni sevgining eng katta timsoli ekanligini aytayotgan edi. Men u yerga juda-juda borishni xohlar edim. Bir o'zingmi? Ha, albatta. Menga qara, qizim. Urf-odatlarimizni, qadriyatlarimizni hurmat qil, xo'pmi? Ahmad, uzr. Dadam biroz ish buyurib qolgandilar. Shunga biroz ushlanib qoldim. Qara, bu Xivaning mashhur taomlaridan biri. Sen tatib ko'rishing kerak. Men seni shuncha yo'ldan ko'rish uchun keldim. Vaqtimni bekor narsalarga sarflash uchun emas. Nega otang mendan kutishimni so'rayapti? To'g'ri. Biz shu paytgacha olis masofadan aloqa qilganmiz. Endi biz bir-birimizni yaqinroq bilib olishimiz, tushunib olishimiz kerak. Undan keyin jiddiy munosabatlarga o'tdik. Lekin sen menga Hindistonga boraman deb va'da berganding va Toj Mahalga ham bormoqchi edik. Va'da beraman. Va'da? Iltimos, va'dangga vafo qil. Men bilet olib qo'yganman. Albatta, olisdagi sevgi qanday bo'lishini menga o'rgatasiz. Voy, dadam qo'ng'iroq qilyapti, ketishim kerak. Allo.
Ha dede bor yapman. 10 dakikada bo'laman. Sevgi, sen bunu tushunishing kerak. Bu ololi daryo ki biz undan suzib o'tishimiz kerak. Nima deding? Yo'q, yo'q, hech narsa. Boraver, boraver. Boraver. Hamma yerda qizlarning otasi shunaqa injiq bo'ladi. Ahmad, bo'ldi qil. Borsang dadam mehmonxona top qo'yganlar. Keyinroq gaplashamiz. Ketdim. Xayrli tun. Yaxshi qol. Madina. Uzr, Madina, qayerdasan? Qayerdasan? Men chiptalarga buyurtma berdim. Rahim gapiryapti. Nega chipta buyurtma qilding? Qayerga bormoqchisan? Yo'q. Bu mening qaytish chiptam. Madina ranimasada. Madinaga qon kerak. Chutayam zarur. Yapsanmı? Çünmedim, ne mi dedin? Bu benim eligim. Bu seni yemez. O yaramaz. Bu benim eligim. Bunu okurladın mı? Yok, valla iltimas. Vur. Kesel konuya var şimdi. İltimas koy bir var ile. İltimas. Kesel konuya var şimdi gerek. Madina qayerda? Sen gerçekten Madina endi yok. Vaktada kon topulmadı. Sen keçikti. Sen kızımın kotunusam. Sen keçikti. Madine endi yok. Vaktada kon topulmadı. Sen keçikti. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Xatar bo'lsin, Ahmad. Yaxshi etib ol. Xayr.
bo'lsa-da, qanday qilib men bergan va'damni buzaman? Qanday qilib bu shaharning qadriyatlariga qarshi boraman? Kechiring meni. Va'dalar bajarilmasligi uchun beriladi. Lekin sevgi yolg'iz qolish uchun yaratilgan.